Assalomu alaykum, oila uchun serialning ashaddiy muxlislari, sog'misiz, salomatmisiz? Men yana sizlarga kinoning keyingi kelajakda bo'lib o'tadigan voqealardan parcha aytib o'tmoqchiman. Faqat atashtirib yubormang, bu keyingi kelajakda bo'lib o'tadigan voqealar, hozir davom etayotgan voqealar emas. Demak, men boshladim. Sizlar esa like, obuna va kommentariyada faol bo'lasiz degan umiddaman. Sevgi xola kechasi uyqusi buzilib o'rnidan turadi. So'ng u mehr bilan Omerga qaraydi. Omerning ustidagi adyol ochilib ketgan edi. Sevgi xola boradi va Omerning ustilarini yopib qo'yadi. So'ng unga mehr bilan termular ekan, "Meni kechir" deydi va o'tmishni yodga oladi. Omer tug'ilgach, Suzanning otasi Sevgi xolaning oldiga keladi. Sevgi xonim, bu sizning qoningizdan, joningizdan paydo bo'lgan. Qanday qilib uni rad etasiz dedi. Lekin Sevgi uni tan olishni xohlamaydi. Bolani nima qilsang qil, men qizingdan o'g'limni uzoqlashtiraman dedi va u bolani qabul qilmaydi. Sevgi xonimga gapirish befoyda ekanligini tushunib yetgan so'zlarning otasi bolani ko'targancha mashinadan tushadi va ketadi. Sevgi xonim esa shoferga haydi dedi va u yerdan ketadi. Bularning barchasini Sevgi xonimning shoferi kuzatib turgan va barchasidan xabardor bo'layotgan edi. Shundan so'ng Omerning taqdiri nima kechganini barcha biladi. Suzanning otasi Omerni masjidning ostonasiga tashlab ketadi. Masjiddan chiqqan Omerning boqib olgan otasi Veliyasi uni bag'riga bosadi va o'z farzandlaridek katta qilishadi. O'sha vaqtlarni eslagan Sevgi Omerga qarab qoladi va vijdon azobi endi uni qiynay boshlaydi. Sevgi xonimning aql hushi o'z joyiga kelgan, o'z xotirasi qaytgan bo'lsa-da, u Omerga bularni bildirmaydi. Uning oldida ko'proq bo'lishni xohlab, u haligacha o'z xotirasini yo'qotgan inson sifatida ularning oilasida yashayotgan edi. Omer, Asiya va Emel ham Sevgi xolani juda ham yoqtirib qolishgan, uni o'z oila a'zosidek qabul qilishgan edi. Iloji boricha doimo Sevgi xolaga ko'z quloq bo'lib turishga harakat qilishar edi. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, sizlarga yetkazib bermoqchi bo'lgan voqealar rivoji hozircha shulardan iborat. Bizni kuzatishda davom eting. Like, obuna va kommentariyada faol bo'lasiz degan umiddamiz. Sizlar bilan Laylo Mahmudova bo'ldi. Sabr va toqat bilan tinglaganingiz uchun esa alohida minnatdorchilik bildirib o'taman. Xayr, salomat bo'ling.